Bacanız yalanlar. Assalamu alaikum. Sizler bilen bir Koro kanalının adminim Mehmet Kirbik. Aziz abonacılar, bugünkü videolarımız Koro haftanın bozordan. Nexia uçuramorlar. Narkı bile de hafta günü. Yakışan bir gün sanası ise 28 iyul 2024. Bizim sofra yurttan yürüp görüyorken kavgalarımız altın boşunuz zaman boşun. O ile ve yakınla bağlı. Sok salamat kesik. Hemen arızga nasip rüzaylaştık olamaz. Videolarımızı ötken masadan görseniz de kuduk olası. Kıdırgen hafta maçlarız. Top asledik. Ümit tamam. Hıp. Bek Bukhara Instagram kanalını açıp yürütüş boşladık azizler. Uyurgen bozordan, Bukhara Avtomobil bozordan arzon holat yaxshi bo'lgan avtomashinalarni chiqarib boramiz. Ko'rasizlar, ma'qul kelsa marhamat u yoqqa ham o'tib, Instagramimizga ham o'tib obuna bo'lib, like tugmasini bosish unutmasin. Xullas, nima deydi? Qo'ldan kelguncha arzonlarni chiqarishga harakat qilamiz. Ko'rasizlar, baho berasiz, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Qani videoga marhamat. Bek Bukhara kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Bukhara kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullasiz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni bir soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doim kidik promokod Bek Bukhara qani videoga marhamat. Bek Bukhara kanalini Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga sizlarga o'z xizmatimiz taklif qilib qolamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz immigratsion kartangiz to'lgan bo'lsa, chegaraga kirib-chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsangiz, bemalol taklif qilib qolamiz. Ikrom akamizning xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz komfort holatda chegaraga borib kelishingiz mumkin. Yozda konditsioner, qishda esa pechkada. Pasajirlarimiz uchun zaryadchiklar ham tayyorlab qo'yilgan. Xullas, Bek Bukhara kanali tavsiya qiladi. Ikrom akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Bemalol taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Barchalaringizning yo'llaringiz oq, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Mana sizlarga aziz do'stlar, Nexia uchadan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 28 iyul 2024. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Nexia 3. Xo'p, rullar gidravlika, ekonomayzer bor, propan 4-inchi pokoleniya ABS-lari bor, konditsionerlari bor. Bilmayman, diska, saka diska, balonlar, holatlari zo'r. Shunka bo'lgan, oynalar knopkada, tish hol kiydirilgan. Men o'rim tashalmagan, korobka avtomat, audio sistema bor. Xo'p. Avtomashinamizda mana umumiy ko'rinishlari. Balon. Aha. Xo'p, Nexia 3. Yil 2020. Yurgani 62 mingta rodnoy kraska. Puli nech pul deyapsiz? 9.5 deyapsiz, kelishishi bor. 2020 avtomat Nexia 3 9.5. Shunday. Telefon nomeringiz? 91lik. 246. 17-77. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Nexia 3 dan davom etamiz. Nexia 3 avtomashinamiz 4-inchi pokoleniya metan, rullari gidravlika. Konditsionerlari bor, ABS-lari bor avtomashinamizda. Diska Euro, balonlar holati zo'r. Shuni izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chuqur kiydirilmagan. Korobka mexanika, audio sistemalar. Metan gaz zapaska tushmagan, damkrat, balon ключ. Xo'p, yil 2000 nechi buni? 22. Yurgan nechta? 26 mingta. Kraskasichi? Kraska toza. Puli nechi pul deyapsizlar? 9800 so'rayapsizlar, kelishtirib beriladi yana. Xo'p. Telefon nomeringiz? 99lik. 229 52 57. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Nexia 3. Qo'y, mana sizlarga JK rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. 3-inchi pokoleniya metan, rullar gidravlika, ekonomayzer, ABS-i bor, konditsionerlari bor. Diska Euro, balonlari, holatlari ajoyib. Nima izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chuqur kiydirilgan, korobka mexanika, monitor. Nen olim tashalgan. Metan gaz. Dizel
Xo'p. Yili nechi bu? Assalomu alaykum. Yili 19. Yurganchi? 97000 da. Kraskasichi? Orqa eshigi. Shopir taraf orqa eshigida kraskasi bu. Pulini nechi bilyapsizlar? Yo'q, bilmayman. 8200 so'ralapti, kelishtirib beriladi. Telefon nomeri 99lik 256 69 65 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, Nexia 3 dan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan rullar gidravlik ekonomayzer 4-inch pakalini metan ABS konditsionerlari bor. Diska-sakadiska balonlari, holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Chuqur kiydirilmagan korobka mexanika, monitor. Mana umumiy ko'rinishi avtomashinamizda. Bunlarning zapasiga tushgan. Xo'p, yil necha aka? 2009. Yil 2009 yurgani? 1 krugdan sal o'tgan. 100 mingdan sal o'tgan. Kraskasichi? Toza. Toza, pulini nechta deyapsiz? 8.5. 8.5 so'rayapsiz, kelishtirib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 046 86 90. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, oq rangdagi Nexia 3 rullar gidravlik ekonomayzer bor, ABS bor. 4-inch pakalini metan konditsioner. Diski Euro, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada, chuqur kiydirilgan korobka mexanika, audio sistema bor. Mana metan zapaska tushmagan yangi damkrat. Qo'y, mana sizlarga Nexia 3 dan davom etamiz. Kapotini oching aka. Nexia 3 avtomashinamiz. Rullar gidravlik ekonomayzer ABS bor, 3 pakalini metan konditsionerlari bor. Diskasi yangi, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada, chuqur kiydirilmagan korobka mexanika, audio sistema bor, konditsionerlar yoqib qo'yilgan. Yurgani 2000 ta. Mana avtomashinamizda umumiy ko'rinishi. Zapaskalar tushgan. Aka, yili 2000 19 yurgani 2000 ta. Kraskasichi? Yo'q, ha. Narxi nechta bilyapsiz? 8.5 ming dollar so'ralishi, kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 456 0989. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Xo'p, mana sizlarga Nexia 3 dan davom etamiz. Propan konditsioner, rullar gidravlika, ekonomayzer. ABS. Xo'p, diski Euro, balonlari holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada, chuqur kiyizilgan korobka mexanika, audio sistema. Xo'p. Mana avtomashinamiz umumiy ko'rinishi. Zadni vid kamera. To'g'ri, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Xullas, yukxonasi. Kraskasi qanday buni endi? Yo'q, kraska toza. Yili 2019. Yurgan yili 44 000 da. Narxi? Narxi 8500. So'rayapsiz? Ha, bir nima. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? 91lik 242 33 33. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Nexia 3 dan davom etamiz. Rullar gidravlik ekonomayzer bor, ABS bor, konditsioner, yoqilg'i, benzin. Diska-sakadiska balonlarimiz holatlari zo'r. Shumka bo'lgan oynalar knopkada, chuqur kiydirilgan korobka avtomat, audio sistema. Rullar o'zgartirilgan. Zadni vid kamera. Zapaska tushmagan damkrat, balon qulishlar. Yili nechi? 19 yurgani 70000 da. Kraskasi? Yo'q, narxi? Narxi bo'ladigan narxi 8300 ga beraveramiz. Avtomatni? Avtomatni. Gap yo'q. Telefon nomeringiz? 88lik 282 282 60 60 60 60. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Qo'y, mana sizlarga avtomatni diskasi qo'yilgan mexanikadan ko'rsatib o'tamiz. Nexia 3
rulları gidiyorlar. Yekana vazir bor, abiz bor, üçüncü pakalini metan, kondisyonerleri bor avtomaşinamız. Diske, saka diske koyulgen balonları holati zor. Şu meyzelatsiya, bu megan oynayla kinopkada çihol giydirilmegan. Karobka mekanik audio sistemalarımız. Hop. Metan gazımız. Ve zapaska koşu beriladım aga. Zapaska koşu beramız ha. Yili 2000? 18. Yürügeni? 105'de. 105'de. Kraskası? Bitoldun Kirlos'ta bu. Bitoldun Kirlos'ta. Narkı neç biliyoruz? 7800. 7800 dolar süreleşi. Kiliştirip arzan kul beriladı. Telefon numarı zaten. 90'lık 612. 90'lık 612. 65'lik 5. Kim makul kese markamadı.